O'g'lim, o'qishni ham tugatib oldingiz, diplomni ham qo'lga oldingiz. Зуб даю deganding-ku dadangga, ishonib bormidim mitiqni kallangga. Nima rejalar tuzyapsan? Qachondan ish boshlayapsan? Ebe, rangu ro'ying oqarib ketdimi? Ye, apting ko'karib ketdimi? Xo'p, burchakka taqaldik. Bilmadim, endi ko'ramiz-da, rejalar yo sekin-sekin tuzamiz-da, karyera bu beda yo tera emas. Eng muhimi, shoshilish kerak emas. Chingizxonni gapi rost edi-da. Hammasi meni nazoratim ostida. Mayk Taysonni ham bor edi bir gapi. Suv kabi bo'l, do'stim, suv kabi. Nima kabi? Suv kim bu o'zi? Sani o'qitaman deb otang sochi ham to'kilib ketdi. Bo'yingni qara, bo'yimga yetdi. Salla pashang diplom olguncha sevgan qizing ham erga tegib ketdi. O'qib olim bo'lamidim. Ye. San bola, o'qishni tanlashni bilmading. Nega Webster universitetiga kirmading? Markaziy Osiyoda yetti. Ey, yo'q ey, birinchi Amerika universiteti. Mana o'zingni ukang o'qiyapti-ku. "Daddy, do you need money?" deyapti-ku.